Va men yana kundalik ichadigan shunaqangi zo'r jelelarim bor. Mana bunaqangi ichida alohida konfetchaga o'xshagan uzunchali idishchada bo'ladi. Bu suyuq bo'ladi. Oddiy xona haroratidagi suvga solaman va ozgina qoshiqda aylantirib olib ichib olaman. Bu meni organizmimni tozalashga, jigarimni tozalashga, immunitetim baland bo'lishiga va charchoqni bilmasdan doim sog'lom bo'lishimga yordam beradigan jele bo'lib hisoblanadi. Bunaqangi qimmat emas, mazza qilib o'zingizlarning sog'lig'ingiz uchun olib ichsanglar bo'ladi. Ichida o'qib ko'rsanglar shunaqangi zo'r kerakli bo'lgan vitaminkalarni ko'pligini bilasizlar va albatta har bitta mineralkalarni solingan shu o'tlarini sizlar YouTube'ga kirib tersanglar bularni qanchalik kuchli ekanligini bilib olsanglar bo'ladi. Bitta dumaloqchada buni qanchalik foyda ekanligini ko'rsatib beraman. Shunchaki ichgan inson sifatida organizmingizda immunitet ko'tarilib, toza bo'lib, jigarlaringiz sog'lom bo'lib, yaxshi qon tanangizda aylanishiga yordam beradi.